Apam yeyishga muyassar bo'lolmayli ketib qolgan. Atam yeb baqqan, menmo yeb baqqan. Bolalarimmo ham yeb cho'ng bo'lgan. U bo'lsa-mu Eristot. Amsa darsimizni boshlab ketamdik. 300 gram shakar, abjashma 225 gram, 500 gram un, suda 5 gram, podafin 5 gram, 7 dona tuxum, 100 gram asal, 125 gram eris, 175 gram suv. Oldi bilan talankimizga abjashmayimizni qo'yib olamiz. Ondan shakarimizni silib, suda bilan podafinni solamiz. Bo'sh o'rta chalg'uchimiz bilan shakarimizni eritamiz. Shakarimiz erib, mushu bosqichga kelgandan keyin tuxumimizni birdan to'kib, yana chalg'uchimiz bilan davomli chalamiz. Eng oxirgi 2 ta tuxumimizni soldik. Mana mushuncha ketgandan keyin hasilimizni silib, tekshi aralashtiramiz. Arkadan erisimizni qo'yamiz. Yana o'xshash usul bilan tekshi aralashtiramiz. Endi suyimizni qo'yib, yana bir qatim tekshi aralashtiramiz. Endi unimizni silib, bo'sh qo'rt aralashtiramiz. Unimiz bo'sh qo'rt aralashtirmasak, unimiz to'z ketadi. Mana mush bir chatdan asta aralashtiramiz. Unni sangandan keyin 5 chiq aralashtirmaymiz. Unni tekshi yigizib saqlab bo'ldi. Oldi bilan lesimizni maylab olamiz. Undan keyin may qog'ozimizni solamiz. Do'stlar, shu may qog'oz olmoqchi edim, ko'rsan olmoqchi edim, sikilak olmoqchi edim, supur olmoqchi edim degan do'stlar shunday jaqlab ketdi. Hozircha cho'chong is qo'ydim, oqsabda. Oqsabga is qo'ydim. Do'stlar, ashak kirib sitib olsanglar bo'ldi, lozimli mollaringlarni. May qog'ozimizni sitib olamiz. Mushu may qog'ozni lesib solgan chog'i cho'qim 4 burjigini meni qisib olamiz. Endi tayyorga eris tortimizni to'kib olamiz. Qo'ligimiz bilan tekshi yeyib olamiz. Cho'qim tekshi yeytanlar bo'lsa, chiqqandan keyin igiz pastga yuz beradi. Endi lesimizning ichidagi havoni chiqarish uchun yengil holatda bir necha ulatamiz. Do'stlar, ko'shangni 150 dan 150 tangshaymiz. Shunda bo'lsa, ko'shangimizni qizqabdi, savolaylikmi? Eris tortimizni pishibdi, apaqaylimi? 40 minut pishirdim do'stlar mana. Vau! Uyning ichi purab degan bir keldi ya. Qana do'stlar, tilillarim. Shundoq shekil. Eris bilan asal puravatib. Eris tortimizning cho'risini kesib olamiz endi. Cho'risini kesib tayyor qildik. Endi erisimiz bilan ustini bezaymiz. Erisimizni to'kib oldik. Cho'tkilar bilan basamamiz yoki mana bu pichoqlar olsa, bu pichoqlar bilan basamamiz bo'ladi. Ailemizde eris yo'q deya yoki eris chiqarishni bilmayman degan do'stlarga mushu eris darsligini ayrim dars chiqarib qo'ydim, shundan foydalansak bo'ldi. Endi cho'risidan chiqarib olgan uvoqlarimiz bilan eris tortimizni bezib olamiz. Bizning oilada oy shaklli qilib bo'lmoqqa men mavu shakar pechinining qilipining yerimini ishiltish orqali bir xil usul chiqardim. Hech qanday qilib yo'q asosda mana maxil shaklda kesib olsak bo'ldi do'stlar. Oilasida seriqmi bor do'stlar, seriqmay ishlasanglar bo'ladi. Seriqmi imkoniyati bo'lmagan do'stlar, menga o'xshash abjashmay ishlasanglarmi, mushundaq intayin yeyishlik bo'lgan ko'rkam ham chiroyli eris tortni tayyor qilgan